bismillah vassalotu vassalam ala rasulloh vaba ichgan odam o'lgan odam yuvsa bo'ladimi yo'qmi degan savol o'zi asli menimcha ichadigan odam yuvsa bo'ladimi yo'qmi deb so'ramoqchi shekilli ichadigan odam aroq ichadi lekin ayni yuvish paytida u mast bo'lmasa kerak u odam ayni yuvish paytida mast bo'lsa u nima bo'ladi agarda yuvish paytida mast bo'lmasa uni zarari yo'q uni ichganligi -like o'ziga uni o'lik yuvishi boshqa masala ya'ni ichgan odam aroq ichadigan odam u gunohkor odam hisoblanadi agar tavba qilsa alloh taolo tavbasini qabul qiladi biz oldin ham buxoriy rohillo rivoyat qilgan hadisdagi bir voqeani aytib bergandik rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilariga bir sahobiy kelardi uni laqabi himor deb laqablanadigan kishi edi kelib rasulullohni kuldirardi u kishi qiziq gapirardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam kulib gaplarini eshitib o'tirar ekanlar e, keyin ba'zan ichib kelar ekan rasululloh urar ekan uni sahobalar ham urar ekan ichgan paytda urar ekan ichmagan payti yaxshi odam bo'lar ekan shunda bir kuni ichib kelganda bir sahobiy uni la'natlagan paytida rasululloh aytdilarki yo'q uni so'kmagin u olloh va rasulini yaxshi ko'radi dedilar qarang ichib keladigan odam lekin olloh va rasulini yaxshi ko'radigan odam deyilnyapti bu degani ichaveringlar degan gap emas bu buni nima uchun ayt aytyapman bu gapni ichgan odamni kofir demaymiz ichgan odamni ichgan paytidagi ishlari e'tiborga o'tmaydi e'tiborga olinmaydi ammo ichmagan paytidagi holati ichmagan paytidagi holatlari hammasi motabar o'sha uchun ham ichgan holatda taloq bersa taloq tushmaydi chunki u nima deganligini o'zi bilmaydi uh, alloh taolo qur'onda aytadiki ey e iymon keltirganlar sizlar mast paytlaringda namozga yaqinlashmanglar hatto nima deganlaringni bilginlaringcha demak nima deganliklaringni bilgunlaringcha deyaptimi mast odam o'zi nima deganligini bilmas ekan degan gap chiqadi mast odam nima deganligini bilmadimi demak uni taloqni bilmay aytdi deyiladi mast kishini hech narsasi hisobga uh, o'tmaydi ammo birovga zulm qilgan bo'lsa u boshqa gap o'sha zulmiga u javob beradi lekin uh, so'zi bilan aytilayotgan narsalar e'tiborga olinmaydi allohu alam demak u odamni uh, mastligi u boshqa narsa mastligi boshqa narsa Uh, lekin uni yuvintirishlikda agar mast bo'lsachi endi yuvintirish paytida o'zi mast bo'lgan holatda yuvintiradigan bo'lsa bu xuddiki haligi yuvintiradigan kishi tahoratli bo'lishi kerakmi masalan junib bo'lgan odam bir kishini yuvintirsa nima bo'ladi junib bo'lgan odam birovni yuvintirsa tahorati yo'q yu, odam birovni yuvintirsa uh, allohu alam bu masalada bir narsa deyishim qiyin men uh, ya'ni uni 'usul qilishligi o'tmadi bunga uh, deb aytolmaymiz chunki E, bu mast bo'lgani bilan baribir ham musulmon odam hisoblanadi musulmon odam bo'lib turib yuvsa o'likni musulmon odam bir fosiq odam yuvyapti degani bunday desangiz o'zi aksar odamlar masalan e, fosiq kishilar bu ishni qiladi uni hech kim fuqaolardan aytmaganki o'lik yuvaydigan odam adolatli odam bo'lsin degan gapni hech eshitmadik kitoblarda birortasida ko'rmadik adolatli odam bo'lsin deb bu gap cho'zildiku muhimi shu u narsa allohu alam joiz narsa bo'lib ham bu yerda hozir men urf odat bo'yicha qaraganimizda ham aytishimiz mumkinki mast bo'lgan holatda yumaydi u lekin ichadigan odam ichgan odam emas ichadigan odam o'lik yuvishi qanday bo'ladi deb so'ralinsa agar bu unda javobi tayin ya'ni uni hech qanday karohiyati yo'q ya'ni joiz emas deb aytmaymiz bo'laveradi allohu alam lekin ichishlik u boshqa narsa alloh taolo o'zi tavfiq bersin alloh o'zi hidoyat bersin